Assalomu alaykum, hurmatli Islom Abdug'aniyevich. Muhtaram Islom Abdug'aniyevich, sizni xalqimiz taqdiriga oid har bir ishda, hamma joyda adolat o'rnatyapsiz. Xalqimizni dardiga darmon bo'ldingiz. Men ham siz tarbiyalayotgan millionlab o'zbek yoshlaridan biriman. Mamlakatimizni adolat mamlakatiga aylantirdingiz. Yaqindagina Rossiyada bo'lib o'tgan Jahon Kubogining yarim finalida Tojikistonning raqibimni nokautga uchratdim. Finalda esa bugungi mana shu chiroyli avlod sizning mana shu haqiqiy to'g'ri xalqchil siyosatingiz orqali voyaga yetdi. Finalda esa Islom Abdug'aniyevich Rossiyalik raqibimni o'zining maydonida urib yiqitdi. Bu hali bu hammasi sizning yaratib bergan sharoitingiz natijasida. Toki tirik ekanmiz, xuddi sizdek bo'lishga, vatanimiz uchun jonimizni berishga tayyormiz.